Assalomu alaykum, kim qolib ketgan 2012da? 103 102 emas, 03 02da. Aytishar zamon tez o'zgarib ketdi deb, ha? O'zgardi lekin baribir ham ko'nikdiga. Endi yo'llarimiz radarsiz bo'lmaydi. O'qishdan qochish ham xatarsiz bo'lmaydi. Hatto daraxtlar ham qadirsiz bo'lmaydi. Unutmaymiz o'tmish qabrsiz bo'lmaydi. Kelajak qilar davo, o'tmishdan kelar sado. Yangi so'zlar kirib keldi, trader, ambassador, motivator, aytishnik, ChatGPT, intellekt. Oldin SMS bo'lardi, hozir esa bu direkt. Hech qanaqa dastavka va hech qanaqa uzum tezkor. Tezkor faqat tez yordam va prosta nomedi tezkor. Ishgal bo'lsa tez bilardi, mahalla komitet bor. Hozir esa internetda Bular ves O'zbekiston. Uchga yozmay qoldi bolla, kimda pasta bor degan savol bo'lardi. Bu hayotda kimni esida bor? Manda bor. Zamon farqini yana kimlar ayta olarkan? Kimdan chiqqan kasallik propiska tasha qaytararkan? Mayli progressga qarshi turmaymiz u. O'zimiz ham Nokia'da yurmaymiz u. Voydot.netga boshqa kirmaymiz u. Hatto game klubdan ochga qolmaymiz u. Sanda bori hammada bor ehtimol. Hozak va himoya qiladi kim qolsa shamol. Tan olinglar, Marvel bachkana bo'lib ketdi batamom. Esimizda 2012 oxirgi zamon. Kimda bor bu taassurot, kimda bor? 2012-yillar uje Telegramda bor. Nimaga bunaqa dedikin deb ensasin qotirishadi. Yana bir ko'z yumib ochda o'qishni bitirishadi. Xotira qolarkan asta bari-baridan. Vaqt o'tadi to'xtamasdan har-haridan. Bari farqing qolmas ekan qari-qaridan. Asta kuzatarsan bari nari-naridan. Asta zerikarsan barcha lari-laridan. O'tmishni eslab qolasan har-haridan. Bari farqing qolmas ekan qari-qaridan. Asta kuzatarsan bari nari-naridan. Nari-naridan. Bu hayotiy tajribamiz sanasak necha yillik. Rangli suvlardan bezor bir to'yib oddiy suvchilik. Qancha qimmat suv bo'lmasin artizandek bo'lolmaydi. Strelkali soatda ko'pchilik vaqtni bilolmaydi. Tobora o'tadi vaqt, bugun bizga to'xtadi vaqt. Qarimadik, negadir bugun o'tmish tortadi naq. Sevgi izhor qilish uchun boshqalardan oringandik. Bugun o'sha kunlarni eslab xuddi sog'ingandik. Endi bozorcha emas, supermarket bo'lib ketdi. Sezdinglarmi? Kaseta degan so'z prosta yo'q bo'lib ketdi. Oldin oyni qosh ko'zi bo'lardi. Buni kim ko'rgan? Kim bir marta bo'lsa ham podestda baqirib ko'rgan? Ko'chalarni bessagona bo'lganmiz. Kimlarni tinchini buzyapmiz deb o'ylamaganmiz. Hozircha bitta shovqin qilib ko'rsin birorta patsan. Derazani ochib, "O, katta xolingni uydamisan?" Xotira qolarkan asta bari-baridan. Vaqt o'tadi to'xtamasdan har-haridan. Bari farqing qolmas ekan qari-qaridan. Asta kuzatarsan bari nari-naridan. Asta zerikarsan barcha lari-laridan. O'tmishni eslab qolasan har-haridan. Bari farqing qolmas ekan qari-qaridan. Asta kuzatarsan bari nari-naridan. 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 Alo? Hozir o'tdim maktabimiz yonidan. Asaram qolmabdi eski holidan. Nima deyish mumkin, hayot rostdan ham o'zgaribdi. Yoki mendagi bu ikkita ko'zim to'chna qaribdi. Maktabdan qochib ketish ham bizga muammo emasdi. Kim kimidir urib qo'ysa ota-onasi kemasdi. Balki hozirgi holat bir tomondan yaxshilikka, no boshqa tomondanchi mayli u ham yaxshilikka. Ilgari orzu bo'lardi biznesmen yozingizda bo'l. Hozir yarmi chaqimchi, yarmi vashshe pitbull. Oldin qizlarda bet degan tushuncha bo'lardi. Hozir esa salomidan tushunasan to'chna bezbet. Ajoyib stil bo'lardi, nomi nima edi? Emo. U paytda ko'chalarni karol edi. Devo. Mayli bu kunlarni yana qachon kim bilan eslardik. Unutmaymiz paytida ummonni biz ham eshitardik. Unutadi inson barin, unutadi zero xotirasi bari ketadi. Ketadi xotiralari ketadi, noqay tomon olib ketadi. Xayol degani tepada, ko'ksada parvoz qilsa-da orzular tomon etadi. Eritadi garchi muz yurak bo'lsa-da eritadi. Go'yo quyosh nurini taqdidek zero. Yana nostalgiya tortadi xuddiki condition zero. Xuddi eski multik zveropoydek yo'ydik. Balki barini hazilga taqdir yo'llarida magazinga. Qanaqa magazinga? 24 ga yetdi magazinga. Sal nariroqga yurganda o'ngga поворот и дальше. O'ngga поворот и дальше shodlik-ku.